Qorbobo jonim Qorbobo, jahannamda bor bobo. Qorbobo jonim Qorbobo, jahannamda yon bobo. Sani halollab berganlar san bilan birga yonodur. Dinini sotgan xoinlar jahannamda qoladur. Archasini yasatib aylantirar ummatini, mo'minlarni xulatib kuchaytirar zulmatini. Eshak bobo xor bobo, jahannamda yon bobo. Aravangda ummatini aylantirma xor bobo. Tog'otlarning itlari halollaydi archani, dinini sotgan najaslar to'poy deydi barchani. Mana yangi yil keldi deb yana fatvo beradi, bu dunyoda rizqini dinini sotib teradi. Qorbobo.